Barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan Biko va Fezbo. Bugun biz Fezboning qirgan Registonini ko'rib chiqamiz. Qani bo'lmasam ketdi. Davay, emasam boshlaymiz. Mana gumbazlariga e'tibor berilgan, yaxshi. Menimcha ishlarini ham qilmoqchi, orqalarini qilgan. Gumbaz qurgan, bu bitta videoda qurgan yotoqxonasi. Xo'sh, hovlisi bu. Mana Fezbon o'zi. Mana bu yerda alohida chiziqlar ham qo'yilgan, naqsh gumbazlar, eshiklari tillodan. Menimcha yana ham bo'lmasa sariq qilishga harakat qilibdi. Bloklar ham to'g'ri topilgan. Agar bu videomiz 20 ta like yig'sa, bu Registonimizni ichini abzor qilamiz. To'g'rimi Fezbo? To'g'ri. To'g'ri bo'lsa bitta kallangizni liqillatib qo'ying. Ana. Bu Mizerit anavi nima desam ekan? Hozir. Spear ekan. Nayza. Gumbazlarga alohida e'tibor qaratamiz. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Gumbazlarga ham e'tibor beramiz. Harakat qilingan, yaxshi, o'xshagan. Kechalari mana yorug'lik taralib turadi kechalari mana oynalardan. Hozir bitta uxlab olib oynalarni ko'rsatamiz. Men hozir kravat olay, uxlab olamiz. Menda ozgina qotib qoldi. Bo'ldi, uxlayapman. Mana tirdik. Siz Bigo, siz nima edi? Fezbo. Fezbo, siz kutib turing, men bitta mehmonxonangizni ko'rsatib chiqay. Mana 5 yulduzli yotoqxona. Subscribe please. Star Game 239. Va men bu yerga Fezbo MC qurgan uy. Yaxshi, bu yerlarda hovuzlar. Bu yerga yetib kelasizmi? Men bu yerga kiradi, bu yerga, bu yerdan kirsa, bu yerga bu tomonga kirar ekan. Hamma narsa oq qilishga harakat qilgan, yaxshi. Bu yotoqxonani shkaflari ham bor. Просто mana bunisi qiyshiq bo'lib qolibdi, mayli. Hamma narsani oq qilishga harakat qilgan. Kravatlari ham yaxshi, pollar lazuritdan. Yaxshi, bunga ham 10dan 0dan 10 gacha bo'lgan baholaringizni qo'yib ketingizlar. Xo'sh, keyin Registonga qaytamiz. Registonga ham 0dan 10 gacha bo'lgan raqamlardan belgilab keting. O'sha gap 20 ta like yig'sa, ichini abzor qilib chiqaramiz videoga. Ismi Steve bo'lib qolgan. Ahamiyat bermaymiz. Steve John. Qo'y, emotsiya. Mana. Bizlarda ham emotsiya bor. Voy, qarsak chalyapti. Bizlarda ham bormi qarsak? Bizlarda ham bor ekan. Xo'sh. Men bu Registonga beraman undan nechi? Masalan, Facebook o'zingiz nechi berasiz bu Registoningizga? 10dan 10 beramiz-da. Qo'ldan kelgancha harakat. Men ham 10dan 10 beraman. Tag'in endi obunachilardan so'raymiz. Keyingi videoda ichlarini abzor qilib ko'rsatamiz. Da. Keyingi videogacha xayr do'stlar. Barchaga xayr do'stlar. Qo'lingizni likillatib qo'ying mana shu. Barchaga xayr.